Bu video anaları misafir yurtlarda mardikor bo'lib, o'zlari O'zbekistonda misafirdagi onalariga 2da 1 hadisa ona menga iPhone telefonu bering, ona menga pul jo'nating, ona menga o'qiling, ona menga bu qiling deb onasini o'ylamasdan qana pul topayotganini aytganini qildiraman deydigan ba'zi bir ukalarimizga. Yani ya ular yosh bola ku demaylar. Ular yosh bola bas. iPhone'ga aqli yetyaptimi? Bu gaplarni tushunishga ham aqllari yetadi. İshoninglar. Çünkü men hozirgi 17 yaş, 18 yaş bolalar musofir yurgan onasidan hadisa 2da 1 bir narsa xohlashadi. Men 17-18 yaşımda o'zim ishlab pul topib yurgan bolamanman. Yani bu gaplarni tushunmaydi yosh ular demaydi. Ukajonlarim, onalaringdan telefon olib bering, pul jo'nating, oyog'imga olib bering, ustimga olib bering deb ustularingda bo'lib turib, yana yangisini xohlashdan oldin u onalaring musofir yurtlarda bir nimalar qilayotganini o'rganinglar. O'rganinglar. Nima qilyapti? Nima ish qilib pul topyapti? Qanaqa qiyinchiliklar ko'ryapti? Kimlarning ko'tini tozalayapti? Kimlarning uyini tozalayapti? Kimlarda pasudasini yuvyapti? Bu narsalarni o'ylanglar. Shu onalar sizlarni birlaring ikki bo'lsin deb sizlarga ham ota ham ona bo'lib katta qilishga harakat qilyapti. Ya'ni sizlar bularni qiynamanglar. Sizlar ham navbat yordamchi bo'linglar. Qo'llaringda pullaring bo'lsa tejab tergaylar, ayab ishlatinglar. Bitta kiyimni kerak bo'lsa 2 yil kiyinglar. Nega? Onangiz umri musofir yurtlarda chirib ketmasin, ukajon. Ona, ona. Mutabar. Onani borida qadriga yeting. Ertaga yo'qotgandan keyin ishoning. Kunduzi sham yoqib bas, fanar yoqib ham topa olmaysiz. Onasizlikni onasizdan so'rasalaring yaxshi biladi. O'shaning uchun onasi musofir yurtda yurgan ukalarimiz. Ozgina musofir yurtdagi onalaringni ham o'ylanglar. Qanday qilyapti, nima ish qilib pul topyapti, qiynalmayaptimi? Navbat undan mana saholash turniga sizlar unga yordamchi bo'linglar. Nega? Chunki ularga oson emas. Ham ota ham ona bo'lish oson emas. Ammo ular shu ishni qilyapti. Sizlarni ba'zi birlaring nomard otalaring yoshliklaringda shu onani quchoqiga tashab ketgan, u ona sizlarga ham otali ham onali qilyapti. Bu gaplarim bir o'ylab ko'ringlar. Joningizga sog' bo'lsin.